Savob, Ariflame kompaniyasi bilan sayohat qilish mumkinligini bilasanmi? Yo, lekin bilmayman. Qaray, 2023 yil davomida biz 10 xalqaro konferensiya o'tkazdik va unda 5000 dan ziyod odam ishtirok etdi. O'zbekistondanchi? O'zbekistondan esa bu odamlar soni 800 taga yaqinlashgan va ular 6 davlatga tashrif buyurishdi. Oho, yana konferensiyalar bo'ladimi? Ha, albatta. Bilasanmi, keyingi oltin konferensiya qayerda bo'lishdi? Bilmayman. Unda taxmin qilib javobni topishga harakat qil. Dengiz bormi u joyda? Ha. Shopping bormi? Ha, bu davlatda eng zo'r shoppinglardan biridir. Qara, yana bitta yordam senga. Bu joyda Louvre bor. Paris. Yo'q, ammo bu joyda chiroyli cho'llar va plyajlar mavjud. Marokkomi? Yo'q, ammo yordam beraman. Bu joyda butun dunyoga taalluqli bo'lgan oq masjid bor. Tushundingmi qaysi joyligi? A. Ha, 2025 yil oltin konferensiyasi Birlashgan Arab Amirliklari poytaxtida Abu Dabida bo'lib o'tadi. Vau, zo'r. Bu bepulmi? Agar saralansang, albatta bepul. Undan tashqari o'zing bilan birgalikda hamrohni chegirma bilan olib ketish imkoniyating bo'ladi. Unda eshitaman. Saralanish 9-chi katalogdan boshlanadi. Shuning uchun shoshilishing kerak. Aha, 9-dan nima qilishim kerak? Yangi oltin direktor va undan yuqori unvonni yopishing kerak. Premiyaning 2-chi qismini qo'lga kiritib, 2025 yili 8-chi katalogida saralanish yakunlanganda shu unvonda bo'lishing shart. Unvonni yopish, uni tasdiqlash yoki saralanish davri davomida belgilangan guruhlar soni bo'yicha rejani bajarishing shart. Va saralanish yakunlanganida oltin direktor unvonida bo'lishing kerak. Unvonni tasdiqlash va guruhlar soni rejasini bajarish. Qanaqa reja? Rejani bilmasang, ASMga murojaat qil. Uni albatta bilishing kerak, bilasan-ku. ASMni bilaman. Bunga qo'shib, ASM senga olmos direktor va undan yuqori unvonda bo'lganlar uchun avtomatik tarzda saralanish mumkinligini tushuntirib o'tadi. Aha, tushundim. Hamrohga chegirma haqida nima deyding? Birinchidan, o'zing saralanganing mutlaqo bepul borishingni anglatadi. Bunga qo'shib, agarda sani unvoning oltin direktor bo'ladigan bo'lsa, hamroh uchun 25% chegirmani qo'lga kiritasan. Agarda unvoning katta oltin direktor bo'ladigan bo'lsa, hamroh uchun chegirmang 75% bo'ladi. 75% zo'r-ku. Agarda saralangan unvoning sapfir va undan yuqori unvon bo'ladigan bo'lsa, hamroh uchun 100% chegirmani qo'lga kiritasan. Bu degani, san va hamrohing mutlaqo bepul sayohat qilasiz. Vau, dahshat, zo'r. Sizchi, biz bilan borasizmi?